Buxoroda korrupsiyasiz taraqqiyotni ta'minlash, muammo va yechimlar va korrupsiyadan xoli jamiyat sari o'quv uslubiy qo'llanmaning taqdimoti bo'lib o'tdi. Xalq deputatlari Buxoro viloyat kengashi huzuridagi nodavlat notijorat tashkilotlarini va fuqarolik jamiyatining boshqa institutlarini qo'llab-quvvatlash jamoat fondi tomonidan Navqiron Buxoro ijtimoiy tekshirishlar markaziga korrupsiyasiz hayotni ta'minlash muammo va yechimlar loyihasi uchun 58 million 414 ming so'm miqdorida davlat granti ajratilgan edi. Grant loyihasi doirasida Buxoroda korrupsiyasiz taraqqiyotni ta'minlash muammo va yechimlar va korrupsiyadan xoli jamiyat sari o'quv uslubiy qo'llanmaning taqdimoti bo'lib o'tdi. Unda xalq deputatlari Buxoro viloyati kengashi huzuridagi ijtimoiy sheriklik komissiyasi va nodavlat notijorat tashkilotlarini va fuqarolik jamiyatining boshqa institutlarini qo'llab-quvvatlash jamoat fondi a'zolari, viloyat adliya boshqarmasi xodimlari, oliy o'quv yurtlari professor-o'qituvchilari, ilmiy izlanuvchilar, talabalar, fuqarolik jamiyati institutlari hamda ommaviy axborot vositalari vakillari qatnashdi. Xalq deputatlari Buxoro viloyat kengashi huzuridagi nodavlat va notijorat tashkilotlari va fuqarolik jamiyati boshqa institutlarni qo'llab-quvvatlash fondini grantiga asosda mana bugun korrupsiyasiz jamiyat, korrupsiyadan xoli jamiyatni shakllantirishga qaratilgan va eng asosiy jamiyatda korrupsiyaga murosasizlik madaniyatini shakllantirishga yo'naltirilgan katta ilmiy amaliy anjumanni o'tkazyapmiz. Fuqarolarimizni, yosh avlodni mana shu illatga qarshi murosasiz, korrupsiyaga nafrat tuyg'usida tarbiyalash muhim ekanligini biz mana shu keng jamoatchilik bilan, qolaversa biz bilan hamkorlik qilgan viloyat adliya boshqarmasi, Buxoro muhandislik texnologiya institutining professor o'qituvchilariga minnatdorchilik bildiramiz. Mana shu amaliy ishni biz tadqiqotni amalga oshirdik, mana shu anjumanni amalga oshirdik. Men o'ylaymanki, mana shu bizni yurtboshimiz mamlakatimiz oldiga qo'ygan mana shu illatni tugatish borasida qo'ygan vazifalarni bajarishda biz ham bir o'zimizni hissamizni qo'shdik deb hisoblaymiz. Korrupsiyadan xoli jamiyat sari o'quv uslubiy qo'llanmasida korrupsiya tushunchasi turlari va uning namoyon bo'lish shakllari, korrupsiyaning jinoiy huquqiy tasnifi, korrupsiyaga qarshi kurashish to'g'risidagi qonun hujjatlari va ularning rivojlanish tarixi, korrupsiyaga qarshi kurashishning asosiy prinsiplari, korrupsiyaga qarshi kurashda huquqiy ong, huquqiy madaniyatni yuksaltirish, aksil korrupsiya axloqni shakllantirish, korrupsiya murosasizlik madaniyatini shakllantirish, korrupsiyaga qarshi kurashni tartibga soluvchi xalqaro hujjatlar va xorijiy davlatlar tajribasi keng yoritilgan. Ilmiy amaliy qo'llanma davlat fuqarolik xizmati xodimlari, talabalar hamda mazkur mavzuga qiziquvchi barcha kitobxonlar uchun mo'ljallangan. Biz endi asosan bugun korrupsiyaga qarshi kurashda normativ huquqiy hujjatlar asos sifatida ko'rsatishni mavzumiz shuni taqozo qiladi. Endi mana opa aytib o'tdilar, korrupsiya bu davlatchilik paydo bo'lgandan boshlab doimiy ravishda bizni kuzatib boradigan, o'zbekistonga saqlanib qoladigan holat illa. Nima uchun desangiz, korrupsiya qachon paydo bo'lgan tarixda desangiz, vakolatlar bir joyda yig'ilganda, kimgadir vakolat berilgan, o'sha qabila boshlig'ida berilgan, qabila boshlig'i o'rnamchi qilib soliqchi, talonchini olib kelgan, uni qo'lchi qilib politsiyani yoki mirshabni ketirib qo'ygan, hammani agar anaqa qilsa undan ham yaqinroq odamni kelib qoziga aloq qilib qo'ygan, anavi shtraf qiladigan, trafik prav qiladigan, bular hammasi nima deydi, vakolatlari bir joyda yig'ilgan. Taqdimot doirasida xalq deputatlari Buxoro viloyat kengashi huzuridagi nodavlat notijorat tashkilotlari va fuqarolik jamiyatining boshqa institutlarini qo'llab-quvvatlash jamoat fondi hamda Buxoro viloyati Navqiron Buxoro gumanitar tadqiqotlar markazi tomonidan viloyat adliya boshqarmasi bilan hamkorlikda korrupsiyasiz taraqqiyotni ta'minlash muammo va yechimlar mavzusida respublika ilmiy nazariy anjumani ham o'tkazildi. Anjumanda O'zbekiston Respublikasida korrupsiyaga qarshi kurashishning asosiy yo'nalishlari mavzusida ijtimoiy sheriklik komissiyasi raisi, Oliy Majlis Senati a'zosi Abira Husiyanova, viloyat adliya boshqarmasi boshlig'i Anvar Rahmatov va boshqalarning ma'ruzalari tinglandi. So'z olganlar O'zbekiston Respublikasida korrupsiyaga qarshi kurashning asosiy yo'nalishlari, korrupsiyaga qarshi kurashning huquqiy asoslari, mamlakatimizda ushbu illatga qarshi kurashish borasida olib borilayotgan islohotlar haqida to'xtalib o'tishdi. Shuningdek, korrupsiyaga oid jinoyatlarni sodir etishda aybdor deb topilgan shaxslarning ochiq elektron reyestr yuritilishi va ushbu reyestrga kiritilgan shaxslarga taqiqlar belgilanganligi alohida ta'kidlandi. Bundan tashqari, anjumanda islom dinining korrupsiyaga
murosasizlik madaniyatini shakllantirishdagi roli va ahamiyati xususida so'z bordi. Tadbir davomida davlat va jamiyat boshqaruvidagi korrupsiya elementlarini kamaytirish, bugungi kunning dolzarb ijtimoiy falsafiy muammosi sifatida har bir fuqarodan hushyorlik va ogohlikni talab etishi ta'kidlandi. Tadbirda O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi huzuridagi nodavlat notijorat tashkilotlarini va fuqarolik jamiyatining boshqa institutlarini qo'llab-quvvatlash jamoat fondi tomonidan e'lon qilingan grant g'oliblariga sertifikatlar topshirildi.